Rasululloh davrlarida ham shunga o'xshash muammolar ko'tarilgan. Ya'ni Hazrati Ali roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomdan so'ragan ekanlar: "Ey Rasululloh, agar menga bir masala ro'baro bo'lsa-yu, men uni yechimini Allohning kitobidan va Rasulullohning sunnatidan ham topmasam, unda qanday yo'l tutay?" dedilar. Payg'ambar alayhissalom: "Faqih va obidlar bilan maslahatlashinglar, bu ishda xos bir fikrni joriy qilmang" degan ekanlar. Ya'ni o'sha sunnat yoki hadisda bo'lmagan masala ko'ndalang bo'lganda, albatta o'sha paytni ustozlari, faqihlari, ulamolari, muhaddislari bilan maslahatlashishga chaqirganlar. "Man yuridillahu khayran yufaqqihu fid-din" dedilar Rasululloh. Kim bir bandaga yaxshilikni xohlab qoldi, bir yaxshilik berishni xohladi, nima qiladi desa, dinda uni faqih qiladi. Ya'ni uni eng nozik tomonlarigacha tushunadigan fahmu farosatni beradi, qobiliyatni beradi, ilmni beradi. Kimga? Qaysi bir bandaga Alloh taolo yaxshilikni xohlagan bo'lsa. "Va innama ana qosimun vallohu azza va jalla yu'ti." Men taqsimlovchiman xolos, haqiqiy berguvchi Allohning o'zi dedilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni aslida sunnatlari ham, ya'ni hadislari ham vahiy hisoblanadi. Bizda vahiy deganda faqat Qur'onni bilamiz-ku. Sunnat ham vahiyga kiradi. Gohida Allohning kitobida degan jumla bo'lganda, ba'zida u sunnatga, hadisga muvofiq ishlatishlik ham mumkin. Chunki Alloh taolo وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Bu Muhammad biror narsani o'zini nafsi havosidan gapirmaydi. Nima gapirgan bo'lsa, u vahiy bo'ladi deyapti Alloh taolo. Demak, Rasulullohni aytgan gaplari shu vahiyga o'tadi, lekin u vahiyni ham, ya'ni darajalari bor. Qur'oni Karimni aytdik, mukammal mutavotir xabar hisoblanadi deb. Ya'ni biror joyda shak, shubha bo'lishi mumkin emas, lekin hadislarda haligi aytganimizdekka zaif yoki boshqa holatlar ham bo'lishi mumkin.